falastin hukumatinig sharqiy turkistonga aloqador bayolar kuchlik norozilik qo'zg'adi albatta bu mu? bu eng ko'p gug'uli qo'zg'an xalqimizni umitsizlandirgan g'azablandirgan bir xabar hamde o'xshash isroiliyaning zulmida bir ming to'qqiz yuz qirq sakkizinchi yildan yani buyon ish hal qilindi biz 49. to'qqizinchi yil ish hal qilingan bo'lsa bu ishoa niekanligini biladigan bir xalq tarafidan bu so'zlarninki hech xolamaydigan bizlar hech xolamaydigan dunyoni xolamaydigan bu so'zlarninki tilga ilinishi şey, o'ttirg'a chiqishi albatta na bir masla bo'ldi bu haqda xitoy rejimi palastin prezidenti mahmud abbasni xuddi chong bir

Yani bu şekilde kütüvel işi, Hıhtay'ın uyadık kıvam sözleri elbette meyli Palestin gibi olsun. Bugün Arab dünyasındaki e, her kandak bir e, devletin anlayımları gibi olsun. Palestin meselesi çünkü bu İslam ümmetinin bir e, meselesi bu Allah için. Birinci kıblemizden meselesi bu Allah için. Bu o kadar tülkülük bilen oyun oynavat edin ki yani Hıhtay. Yani bu rayonda fütülleri aşağı İslam dünyasında oturuşarak da boshqichi xuddi yarashtirg'uch şey. masillarni musulmonlarni masillariga ega chiqquch bo'lib ko'rinib bu qadar tulkilika qorapaayli sharq turkistonda ya'ni islomga aloqadar uyg'ur millatiga aloqadar har qandaq narsani yo'q qilib yoman debyotgan numissiz tajovzchi bir hokimiyatni islom dunyosida butun musulmonlar xush bo'ldi'an butun musulmonlar ajab yaxshi ish qilyaptdi deb razı bulduğun şekilde bildirgen işbarlarının hemmesi bu çokum e, paydaxtı Kudüs boğan ölti devleti kuruluş gerek bu mesele diyemiş işbarlarının hemmesi bu rayonik devletlerinin hemmesi başda Palestin buluş bilen birge ulağa hoş yakıdığan e, dünyanın bir gen işkinci birinci Amerikanın aldığı ütüp gitmen devletken Kıtay'dan de, ağızdın bunda sözünü anlaş elbette islom dunyosida musulmonlarning ko'zida uningki butun qilayotgan nijis barlik jinoyatlarning hammasini o'yin deb digizayotgan degizyotgan narsani shunda ikibii e, siyosat o'ynab butunlay oadi islomni yo'qtib miyada islomni qo'dig'ishi şey, musulmonlarni şey, qo'gdig' uning beshinhi silg'h bo'lib ko'rinib musulmonlar dunyosida tashqi ko'rinishda andoq hib tulkilik qilgan kekin u butunlay e, nurg'un shularni e, o'tirisa bizning masallarni aniq bildian bizlardan to'nig'an anglanlardan boshqisiniki darhollam oldinib ketishiga da. sabab bo'lib o'tadi shu bizning ustimizga n chong vazifa tushdi bu ya'ni xalqimizning ustiga shu arab dunyosidagi xalqni har xil ijtimoiy vositalardan foydalanib buni haqiqiy abdi abdubashrsni aytish uchun nurg'un vazifa tushdi ustimizga men u butun xitoynikki qilgan bu safsat chiroyli gaplarni hammasini tilg'a olmayman ammo bu natija sifatida mahmud abbosninki qilgan so'zlari qalaaa bu yerda buqatim ham strategilik xitoy palastini o'trasida strategilik sheriklik munosabati o'rnitilib o'rnatganligini e'lon қытай va xitoy қытай raisi xitoy raisi ikki taraflik munosabat buqam o'rnitilgan bu munosabat tarixidagi muhim bir obida bu hech unutilmaydigan bir ish deb bu. xitoy buni e'lon qildi mahmud abbos bo'lsa albatta rahmat aytdi xitoyniki palastin masalasida xitoyniki palastin tarafda turganligi uchun chin qalbidan rahmat aytaman deb bu so'zlarni dedi uni xitoyning salmoqchi bo'lgan mayli bir baq bir yo'l siyosati bo'lsin

butunlay qo'llaydi tayvan masalasi xonkon masalasi hammasi xitoyni ichki ishi dunyoda xitoyga vakillik qildigan xitoyni butun dunyodagi xitoyga vakillik qildigan faqat birlam xitoy hokimiyatini xitoy rejimi bilan bogli bu boshqa bumasala bular bilan hech munosabat o'rnatmaydigan buni buni e'lon qildi va buyerdaki ikki davlatning kim shu birlashib Birleşme bayanatı ilan kılındığında, mesela Hıçtay Taşkışlılar Münesirliği'nin organ torununda bütün tefsili tekist uyarıda ilan kılındı. Bu tekistin birinci maddesi karşısında bizden Şarkı Türkistan meselesi ilan edildi. Yani en negezlikli nokta Kıraplı'ydı. Müşahede mi? İslam dünyasının en müşim meselesi olan, en kızgınlıklı olan Palestin meselesi, İsrail meselesi. Bu mesleğe, e, Müslümanların köyünü tutup durup en akırda ilan kılınan birleşme bayanattı ki, Birinci məsələ mə, nə mə? Xitaynın dadi, o Şərq Türkistan məsələsinə heç qaysın məsələsini qollayma. Səmmanı töz yumsan deyəndə qarab qayın. Birinci maddə Şərq Türkistan məsələsinə təylığa elinəşi. İki tərəf deydi ki, birinci maddədə iki tərəf bir-birinin yadroluq mənfəəti və əsaslıq düğün bildiği məsələlərdə davamlıq bir-birini qollayır. Paləstin tərəf, Paləstin bir xitoy prinsipida chin turib xitoynin egilik huquqi va zim fufullikini qog'irishni qo'laydi hamda xitoynin ichki ishlariga aralashgan har qanday kuchga qat'y qarish turadiganligini allaqanay xalq jumhuriyati hukumatining birdan bir qonunli hukumat ekanligini butkul xitoyga vakilli qildi hala qanay tayvan xitayizmidan ayrilmas bir qismi va va vashinon m shinyon masalasini palastin shinyon maslasini hargizmi kishilik huquq masalasi emas balki zo'ravonlik va terrorlikka radikallikni yo'qotishga va bo'lgunchilikka qarishtirish turish masalasi ekanligini qayta ta'kidlaydi degan so'z va palastin shinyon masalasini bahona qilib xitoyning ichki ishlariga aralashishga qat'iy qarshi turdi degan shaklda xitoy tashqi ishlar ministerligining organ to'rbetida bu birinchi moddada tilayndi o'ylab qaqaylik albatta bu yurdeginimdek butun xalqimizni e, muhajiratdiki tashkilotlarni hammasini e, g'azablantirgan e, afsuslantirgan bir ish buni choqim albatta buni e, badili bo'lish kerak palastin uchun bir tarixida yuziga o'z manfaati uchun uyadiki ohuzlar e, chekiyotgan xalqni azobini ko'masga selishi Bumo mu onun yüzü üçün tarihi de üçmez bir karıda buldu